Assalomu alaykum qizlijonlar. Sabiy musiqa kanalimga xush kelibsiz. Qizlijonlar, men ko'rib turganingizdek, ya'ni thumbnailni ko'rganingizdek, Differenza kanalidan, brendidan, mana bu brenddan posilka oldim. Ya'ni men modelligimni davom ettirmoqdaman. Menga mana shunday anaqani to'la qilib jo'natgan ekanlar. Hozir sizlarga nimalar kelganini ko'rsataman. Ajoyib bonetlarni jo'natishdi mana. Mana bunaqa ichida ko'rmayaptimi yo'qmi? Bu qo'lligi, bu bo'yinli boneti. Bu esa mana bunday bo'yin uchun gipyurli oldi. Mana bu yerni yopib turadigan shunaqa narsasi Differenzaniki bu ham va bu oddiy shunaqa trikotajni rang. Rangmish materiali. Mana bunaqa qora rangli. Keyin menga juda ham yoqqan narsa sharf. Juda ham chiroyli. Men bularni polni ochib ko'rsatmayman. Shunda ochib anaqa selofanning orqasida ko'rsataman. Chunki videolar qilaman. Juda chiroyli, chiroyli videolar qilaman inshaalloh. Mana bunday sharf kelgan. Bu sharf jersey materialli, bu yog'i esa boshqacha material. Bu sharf hisoblanadi. Juda ham yaxshi. Mana tikilishlari qaranglar. Качество juda ham высокий bo'ladi. Men har doimgidek Differenzaga har doim hayron qolaman. Juda ham качественный ro'mollar chiqarishganiga. Mana bunisi ham o'shani boshqacha rangi. Mana bunaqa ko'rinishi. Вообще-то 25 та ромол ва 4 та бонет келди. Мен бу рангни қарайлар, қанақа чиройли. Сваровский, мана Сваровский, тошли. Сваровский дейладими? Бу қанақа дейлади? Лекин зор ялтирар экан. Менга ёқди, росса ҳам. Мана бундай горчичный рангли стразалари бор, мана бунақа ялтирайди стразалари. Леопардовый такой анака қилинган, har xil ranglari bor bularni. Menga Rossiya ham yoqqan bu anaqa. Sehri Istanbul ko'p videolari chiqarganlar, rasmlarini, videolarini o'zlarini o'sha Differenza kanallarida Differenza brendini kanallarda chiqarishadi. Lekin Sehri Istanbulning kanali boshqa. Xullas mana bunday strazali yana bitta anaqa ro'mol juda ham zo'r yaltiraydi, qaranglar. E yulsa ham tushib ketmaydi, juda ham качественный. Mana yulsa ham tushib ketmaydi mana. Yulsa ham, umuman tortsa ham tushmaydi. Вообще zo'r. Качественный anaqa to'qilgan. Mana yaqindan ko'rsataman, mana to'qilgan ro'mol. Ro'mol emas, nima deydi? Sharf. Buni ham o'rab ko'rsataman. Bularni ochib ko'rsatmayman, ustidan ko'rsataman. Shu nimalar oldim. И mana bunday ajoyib ro'mol, sharfli. Shuni qaranglar. Mana bu narsasi отдельный bonnet hisoblanadi. Buni ham o'rab ko'rsataman. Bundan ikki xil rang kelgan. Mening sevimli rangim mana bu hisoblanadi, mana. Dusty Rose ham menga yoqadi, endi. Mana. Mana bu yerda strazalari bor. Ikkalasi ham shunaqa. Keyin yana mana bunday ajoyib 3 ta 3 xil, ya'ni bir xil rangi har xil shunaqa tayyor ro'mol kelgan. Bitta, ikkita va uchinchisi. Mana. Yaqindan ko'rsataman. Rossiya ham chiroyli ranglari. Ko'rinishi vau bo'lgan bilan odamga yarashmasligi mumkin, lekin ba'zi ro'mollar ko'rinishi uncha zo'r bo'lmasa ham, lekin juda ham odamga chiroyli ko'rinadi. Bularni ko'rinishi hammasi yoqdi menga. Rossa zo'r. Endi mana bonetni ko'rsataman. Mana bunaqa leopardovi strazalari bor. Bu ham hech qachon tushib ketmaydi. Kachistvasi zo'r urilgan. Qo'lligi va boneti bor mana. Bo'yinli bonet. Men bu mana qilib yopib turadi. Mana bunisi esa oddiy strazasiz
bo'yinli bonnet hisoblanadi. Mana shunaqa turadi. Mana ko'rib turganingizdek, sehri Istanbulni rasmlari bor. Ustida qarelar, qanaqa chiroyli ro'mol. Materialni his qilasizlarmi yo'mi bilmadim. Mana bunaqa material. Qanaqadir jemperli qilib tikilgan tayyor ro'mol. Hijob ro'mol, ya'ni sharfli ro'mol. Men sharfli ro'mollarni juda ham yaxshi ko'raman tayyorini. Bular qishga, asosan qishga va qorasidan kelgan. Har kunlikka. Mana bunaqa ro'mollardan kelgan. Bu to'rtburchak ro'mol bo'lsa kerak. Buni ochsam juda ham chiroyli ko'rinadi. Hali sizlarga videolar qilib chiqaman. Ko'rasizlar inshaalloh. Mana bu ikkinchi rangi. Bu esa uchinchi rangi. Bu sal boshqacharoq bo'lsa kerak. Yoki bir xilmi? Menimcha bir xilda, bir xil ekan. Mana 4-chi rangi. Bu esa mana 5-chi rangi. Fioletovi. Bunisi lavanda rang. Differenza. Mana yozib qo'yilgan differenzadir. Differenzadan gipyurli ro'mol oldim. Mana tayyor ro'mol. Gipyurlari ko'rinyaptimi yo'mi bilmadim. Yaxshilab qaranglar. Bularni men hozir ochmayman. Sizga shunchaki ko'rsatish uchun qanaqa posilka olishimni, qanaqa unboxing video qilishimni ko'rsataman. Va mana bu narsa juda ham yoqdi menga, qizlajonlar. Bu oq bilan qora rangdan jo'natishibdi. Bu narsa 3 talik narsa hisoblanadi. Ichida bo'yinli boneti bor. Bunda даже 4 ta ekan. Bo'yinli bonet bor, makaronkasi bor, keyin ro'moli bor, o'rab qo'yiladi. Ya'ni mana shu hamma narsa taqilgandan keyin ham keyin shapochkasi bor. Mani orqasi firfirli shapochkam bor, o'shanaqa shapochkasi bor. Bular taqilgandan keyin oxirida mana shu uch burchakni taqib qo'yishadi, silliq bo'lishi uchun, chiroyli ko'rinib turishi uchun. Xullas, ikki xil qora va oqidan oldim. Buni ham vlog qilaman. Ko'rasizlar qanaqa qilishimni. Keyin qizlar, mana komplektli, mana qo'llik bunisi, bunisi esa ro'moli, o'sha bir xil gullari bir xil, mana ro'molni o'zi. Menga rosa ham yoqdi. Sehri Istanbul o'rab chiqqanlarda rosa menga yoqqan mana shu ro'mol. Lekin mana bu ro'molni ko'rmagan ekanman. Bu qora rangi, uch xil rangi bor. Mana oq rangi, silver rang, ya'ni mana bu yerda silver qilingan. Izolatistisi bor mana. Xullas, mana qizlar, mana shuncha narsa keldi menga. Rosa ham yoqdi. Alloh rozi bo'lsin differenzadan, menga juda ham yoqdi. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat kattakon. Endilikda biron bir vloglar olaman. Hozir men bitta ro'molni o'rab ko'rsataman sizlarga. Chunki hozir mani ustimda yashil rangli kiyimim bor. O'shaning uchun bunaqa birkasi bor o'zida. Bu hamma ro'mollarda ham birka kelmaydi, ba'zan birkalari bo'ladi. Endi ro'molni o'raymiz. Ro'mol bunaqa material, shifon sifat, krep deyiladimi bu nima bu? Bilmayman qanaqa material, kim bilgan bo'lsa e'tiborsin. Chunki men materiallarga ja razbiratsiya qila olmayman. Endi o'rab ko'rsataman. Mashalloh. Mana orqadan bog'laymiz. Endi men sizlarga oddiy o'rab ko'rsataman, chunki bu просто unboxing video bo'lgani uchun. Qarangli, необычный bonnet bilan-da, tipi bonnet bilan qilingandek ko'rinadi va shu zo'r ko'rinadi. И широкий, juda ham keng ro'mol. Menga rosa ham yoqdi bu ro'mol. Mana bunaqa ignachalar bilan men zakrepit qilaman. Azgina mana bu tini orqaga tortamiz. Stop chiqib qolmasligi uchun va ustidan kirgizib qo'yamiz. Bu ro'mol juda ham shikarni ro'mol. Menga juda ham yoqadi. Shunaqangi ro'mollarga rosa qiziqdim. Men bu yeri boshqacha bonnet bo'lib turadi-da, o'zi необычный ko'rinadi.
Menga juda ham yoqdi. Menga juda ham yoqdi. Ro'mol super super вообще zo'r. Menga juda ham yoqdi. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, agar videoyim yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va обязательно Differenza brendidan ro'mollarni xarid qilib, menga o'xshab chiroyli bo'lib yuringlar, qizlajonlar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Men bu ro'mol uchun hali alohida chiroyli qilib o'ramni chiqaraman. Inshaalloh. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Xayr. Love you, room.